Ana qara. Qani Rustam do'stim. Qani Shangiston. Voy, ozgina qoldi. Qani, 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 mahkam bo'lasiz. Qani Rustam polvon, oxiriga qadar mahkam bo'ling. Harakat qiling polvon, g'alablaysiz. Endi turish kerak ekan. O'shanda ushalmas ekan, shomay. Degan polvonimiz. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Bir sarka solimga tashladi. Namangan, Yangiqo'rg'on, Sangiston. Latifjon akamizni farzandlari Qo'qon Buvaydadan Qosimjon akamizning mashhur Shamol avlodi bilan Qaralari qo'limizni omadlarni bersin. Qosimjon akamizga qo'li bo'lsin. Qani sho'rlar, qani polvon, mahkam bo'lay. Qani, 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 oxiriga qadar mahkam bo'lasiz. Taka yerda. Quruq so'rayapti bosh quvonbegimiz. Seksiya rahbari Shohruxga uchraymiz. Ko'plarimizning 5-marra solimlariga chopilyapti. Qani polvonlar, harakat qilasiz. Bir sarka bilan borasiz. Bir gilam 500,000 so'm bilan qaytasiz. Rasuljon Shohrux so'rayapti. Qani, qani, qani polvon, oxiriga qadar mahkam bo'ling, halollaysiz. Ko'ra quroli Karim polvon. Qani, qani, harakat qiling polvon. Taka maydonda qoladi, taka savonda qoladi. Qani, qani, halollaysiz. Topma polvon. Teginma takaga. O'g'illar omadlarni bersin polvonlarimiz. Yangi takani bilan chopamiz. Eski takani chiqarib tashlaymiz, yigitlar. Mingbuloq Ahmadali Hojibomizning Vohan avlodi bilan Karim polvon yuqori marramizga 1 gilam 500,000 so'm solimga tashladi. Marralari qo'llab polvonlarimiz, Karim polvon qarorimiz. Ahmadali Hojibomizga ham qo'llab omadlarni bersin. Karim polvon, sovringa o'zingiz borsangiz, hojonalarimizni sovrinlari bor ekan. Hojonalarimizni duo qilib sovrinlarini olib olamiz. Taka yerda. Qani polvonlar, ko'pkarimizning 6-marra solimlari. Bir televizor pastga chopasiz, gijinglagan toy bilan qaytasiz. Oltinchi marra solimlari chopilyapti. Harakat qiling polvon. Harakat qilasiz. Bir marramizga chopasiz. Taka ko'tarildi, qani polvon, mahkam bo'ling. Bir smart televizor olasiz. Qani, qani, qani polvon, mahkam bo'ling. Qani oxiriga mahkam bo'lasiz. Qani, qani, qani Abdulaziz polvon, oxiriga mahkam bo'ling. Hasan Soydi polvonlari eski marramizga chempion bilan yetdi. Qani to'y ko'tarildi, qani polvon, mahkam bo'ling. Qani qori marramiz, toy chopilyapti mahkam bo'lasiz. Harakat qiling polvon, oxiriga qadar mahkam bo'lay. Cho'pi, cho'pi. Cho'pi bosyapti. Eski marramizga Namangan Yetala Zoir! Jobirbeyning chempion. Zoir yetala! Omadlarni bersin polvonlarimiz. Hasan Saidi Gagarindi. Nuriddin polvon. Voy, bilan. Jobirxon qassoblarning Zoirlar yetala. chempion nomladi bilan Nuriddin polvon yangi chempion bilan bir televizor Ha, Karimlar yo'lini to'syapti. Ot kichkinada. Omadlarni bersin. Qurbonbek savob. Marza polvonni farzandlari. Qani Oldi, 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 oldi. Yetkazadi. Qani qani to'y chopilyapti, qani polvon mahkam bo'lay. Endi hisob qiladimi deng? Qani qori marramiz to'y. Bila, cho'pini. Nuriddinnikini bermabdi-ku nimasini. Nimaga? E'lon qildi-ku. Ko'plarimizning 7-marra solimlari bir gilam 500 ming so'm borasiz, Cho'pini mehnati kuyda. bir kir yuvish Gagari yetkazolmadi. mashinasi bilan qaytasiz. Ana harakat qiling polvonlar, 7-marra solimlari chopilyapti. Toy. Ehtiyot bo'ling. Yana Qurbonbek polvon marra bilan Namangan Zaribdor Hakimboy G'ojibomizning farzandlari Ibrohimjon, Isroiljon, Ismoiljon G'ojilarning Farg'on nomloti bilan tashladi. Bir toy solim berasiz Qurbonbek polvonga. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Og'ish polvon o'g'illar.